Qizil başlıq tügünek G'arib Sayat namlıq əsərdəki yorqin bir tema. Şunamı Nurgullar bunun qiziqdi, onun bu obrazı yaxşı yaratılgan. Bu Küçküngül Kalidi bilan Teşengonju Tümür Yelpigüçlük Mellikining balası tanlashda atish yo'q. Nədən bir pitni ig'vo taqatmanglar. Endi bu qizil başlıq tügünek to'g'risida bek qiziqarliq no'chi bir mazmun tepaldim. Shuni sizlarga bahrilmoqchi. O'tgan qitim qizil başlıq tügünek to'g'risida bir mazmun chiqargan. Endi bu yerdagi farzand tarbiyasine ait muhimga yaxshi bola shu kichikdan tortibla yaxshi cho'ng'ilga qarang. Buningga Kalidi bilan Tümür Yelpigüçlük Mellikining ait yaxshi tarbiya qildi. Endi bu filmni suratga oldigan vaqtning o'zida bu yerga qizil başlıq tügünekning rolchisi 8 yosh. Shuning bilan bu yerga Yangi Davyan asli asardagi tasvir bo'yicha qizil başlıq tügünekni qo'ng'uchiqqa altida suratga olmoqchi bo'ldi. Mening qassiq ishdan kelmaydi ekan. Sizlar mashta ko'rganmi? Endi bu gapni o'ttir qo'ygan vaqtning o'zida bu bola qat'iy unmaydigancha tortinib, yo'q, adabsizlikman, men kassamni ichib qo'yib ishdan kelmay qassoning oldida yurayman deb qat'iy unmaydi ekan. Qaranglar, mabal 8 yosh vaqtining o'zida başqalardan xijil bo'lish, ishdan kelmay yurishni numus deb biladi ekan bola. Gapimni oxiriga diqqat qilinglar. Shuning bilan bu yergamda Yangi Davyan buning qayta tushuntirib rolning ehtiyoj degandan keyin hamda bu bola nima deb o'tsang, maqla. Unda bo'lsa, suratga elish jarayonida birmi ayol chiqqanmisin, erlar tursin, mayli, qo'yamni chiqasimi, lekin ayol kishi turmisin, mazadat merab turibdi. Ham shuni bilan ma'qul degankin, lekin Yangi Davyan turmus bo'lmaydi-da. Hamda bu bir ayol kishi, lekin bu rejissyor shundan bu debdi, "Voy, men degan cho'ng opangdek bir ayol, sendek balda nachini bekib cho'ng qilgan, uning men degan rejissyor qaramay ko'rib bo'ldi desam bo'lmaydi." Debdi. Shuni bilan bu qizil başlıq tügünek, mayli, hamsi sen tu bir ayol kishi tursin debdi. Ham lekin bu ko'rinishning ehtiyojida Zodabin yenima avvalisi varan rolchi chiqmas bo'lmaydi. Shuni bilan hamsi bo'pti, ikki ma'qul debdi-da, hamda ma'qul deb. Hamda mush vaqtning o'zida qizil başlıq tügünek hamda mash ikki ayoldan boshqa ayol kishi yo'q, mening qasamni ko'rib qoldigan, unisi bo'libmi, tang tushtirimni hech qaysi ko'rib qolmaydi, aqaga rolchilarning hammasini o'g'il bola ishlatibdi. Ko'rib qolmaydi, ko'rmaydigan bo'ldi deb suratga epdimi? Nədimi bilsin bu balı vaqtida o'ylab baxmaganda film taqtilgandan keyin bütün mamlakatdagi ayollar qizlarning hammasi buning uchiq qolgan kasini ko'rib bo'lgan gap. Bu keyingi ziyorat filmni deb anglasanglar bak qiziqarliqcha buning gapi. Men o'sha vaqtdan boshlab debdiganman, keyin nədimi bilsin bu film tarqalgandan keyin bütün mamlakatdagi ayollar mening kasamni ko'rib qopti deb. Mani ko'rib nayt kuldim. Ham biroz ichindim. Nimishqa desanglar, bizlarlik yaxshi ot tuyuqidan ma'lum, yaxshi bola qo'ydi degan gap bor-ku. Hamda bu bola oldingi so'pinda vaqtganda kichikdilar, shunday axloq tarbiyalik cho'ng bo'lgan bolaga qaranglar. Endi mening ichini g'ayrim qolsa desanglar, biz masalan bizning mana amaliy turmushimizda 8 yoshlik emas, 10 yoshlik bolalarning qo'ngni uchiq qo'ydigan ota-onalar nayt nurg'un. Masalan, bag'rashqa berib ko'rganmi? Masalan, mana rayonimizdagi bag'rashqa, Tuzko'lga degandek mana tabiiy suv chiqildigan rayonlar bag'a vaqtingizda nurg'un ota-onalar o'zining ash o'g'lining kimang yo'l o'ptidi, mayna topkitidi deb ishdan ko'ngil soldirib o'tib, qip yalang'och qo'yib turganlardan natijini ko'rganman. Har qatim bo'lsam, har qatim ko'rman. Sizlar ko'rganmi? Hatto mush bolalar o'zi yo'q, men xijil bo'lmayapti, va nimiga zatatsa salashni ola. Menga deb qo'ng'irib baydivatgandim ko'rgan. Odigan bir ommaviy sorun. Siningli balang yo'q u yerda, shunami? Nurg'un kishilar va nurg'un kishilarning bolalari va hatto shu bola bilan tanqurdash boshqa qizlarning qo'yib turdi meyaga. U kasni boshqani uchiq qo'yib yursa bu adabsizlik emasmi? Bu bir ommaviy sorun tursa shunami? Ma qizil başlıq tügünekning ma gapini ko'rib maysiyatni qilgandan keyin, ota-onalarga undaq rolga chiqilgan fursat bo'lsa, u o'g'ilning emas. Bu gapning oxirini yutib o'tay. Tushunami? Shuning uchun ham bolalar tarbiyasiga mushtaq kichikgina ishlardan amaliyotdan keladi-ku. Mushtaq amaliy tarbiya qildigan vaqtda kasni chiqib, keyin cho'ng'igan vaqtning o'zida bu bola yuz qilin, dapchaq, bizang va yak boshqacha cho'ng'ib qolgan vaqtning o'zida o'zining tarbiyasini ko'rmay uning kaydan va jamiyat balni buzyapti deymi? Hozirgi jamiyat mandaq bizning bolalarimiz mandaq bo'lib ketdi, buzilib ketdi. Biz vaqtimizda qo'ngimizda hargiz uch qo'ymaydik. Eg'iz tuqishdan kelsak mandaq yurdik deyish mumkin emasmi? O'zinglar o'ylab qo'yinglar. Shuning uchun farzand tarbiyasi mana kichikdan muhim. Shuning uchun o'g'il farzand tarbiyasi, qiz farzand tarbiyasi degan kitobni qayta tavsiya qilib chiqishimning sababi mush yerda. Tushuninglarmi? Bundan dinimning asosi bormi yo'qmi? Sizlarmi shunday bag'rashqa, jinsatanga vaqtda shunday ko'rinishlar uchirmaganmi? Bir qoldirib qo'yinglar, qanday qilsa bo'ladi ekan biz bir pingunchida bir ota-ona o'g'illar, ota-ona nuqtadan turib bir ikki qizga qilib qo'yinglar qani. Rahmat.